Yaqinda O'zbekistonda hududlar bo'yicha ta'lim tizimining milliy reytingi e'lon qilindi. Ajablanarli jihati shundaki, mazkur reytingda poytaxtning yonginasida joylashgan Toshkent viloyati 13-o'rinda, ya'ni ro'yxatning oxiridan hisoblaganda 2-o'rinda turibdi. Xullas, xalq deputatlari Toshkent viloyati kengashining navbatdagi sessiyasida viloyatda ta'lim tarbiya sohasining ahvoli, hozirgi holati, ta'lim tizimining uzviyligi va bu borada amalga oshirilayotgan ishlar muhokama qilindi. Albatta, joylardagi rahbarlar, mas'ullar albatta javob beradi, lekin birinchi navbatda pedkollektiv o'sha maktabda ishlayotganlardan natijadorlik, tahlil qilmaslik, tanqid qilmaslik, so'ramaslik hammasi jamiljam bo'lib oxir-oqibat Toshkent viloyatida aynan shu ta'lim tarbiya ilm-fan sohasida respublikada oxiridan bitta oldin desangiz to'g'ri tushunarli bo'ladi-da. 13-o'rin desangiz bu tushunarsiz. Bizni aynan shu masalada olib borayotgan ishlarimiz mutlaqo qoniqarsiz ekanligini siz rahbarlik qilayotgan shu viloyat xalq ta'lim boshqarmasini ishlari mutlaqo qoniqarsiz ekanligini bildiradi. Ichiga kirib bultur ayrim ishlarni boshladik. Shuni hisobiga bitta pog'ona tepaga 14-chi bo'lganmiz. Oxirida bo'lganmiz. Bitta tepaga surildik. Sessiya ishida viloyatdagi navbatlilik koeffitsiyenti past bo'lgan maktablarni xususiy sektorga ishonchli boshqaruvga berish tajribasi ham muhokama qilindi. Bunda maktablarni saqlash uchun davlat byudjetidan ajratiladigan mablag'lar kamaytirilmagan holda maktablar 5 yilga ishonchli boshqaruvga beriladi. Yig'ilishdan so'ng ommaviy axborot vositalari vakillari uchun viloyat hokimi ishtirokida matbuot anjumani tashkil qilindi. Anjumandagi dastlabki savol hokim fuqarolarni qachon qabul qila olishi mumkinligi yuzasidan bo'ldi. Fuqarolar qabul qilish tartibim har kuni ertalab 9 dan boshlanadi. Har kuni. Chunki viloyat katta, muammolar kam emas. Shuning uchun ma'lum bir haftada 2 kun belgilangan kunlari u mutlaqo ulgurban bo'lmaydi. Qolaversa shunday bir muammolar bor, zudlik bilan hal qilinishi lozim bo'lgan muammolar bor. Anjuman davomida hokim yangi barpo etilayotgan viloyat markazida oliy ta'lim muassasalari va televideniye tashkil qilish ham rejalashtirilganligini ma'lum qildi. Nodirbek Shamsiddin, Rahmatulloh Qudratov, yoshlar.